En asosiyisi bu Qashqadaryo viloyatimizda tahlil qilganimiz 60% yaqin tezlik bilan bog'liq. 20% yaqin, 20-22% aynan qarama-qarshi yo'nalishga chiqish oqibatida yo'l transport hodisalari sodir etdi. Og'ir oqibatda yo'l transport hodisasi. Ushbu fikrlar ijtimoiy tarmoqda mashhurlikka erishish maqsadida Qarshi shahrida katta tezlikda harakatlangan va buni tarmoqdagi sahifasiga joylashtirgan uchar haydovchining qilmishi yuzasidan o'tkazilgan muhokama yig'ilishida bildirib o'tildi. Men sizlarga umumiy yana aytmoqchiman, Qashqadaryoda sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi 60% yaqin hammasi tezlikning yuqoriligi sababli. Tezlikni oshirishning mana bunday ko'rinishida afsuski nafaqat avtomashinaga zarar yetadi, balki uning ichidagi insonlarning hayoti xavf ostida qoladi. Tezlik oqibatida hayotdan erta ketgan insonlarning taqdiri saboq bo'lishi kerak bo'lib turgan bir paytda internetda tarqatilgan video jamoatchilikda ham e'tiroz uyg'otdi. Gap shundaki, markaziy ko'chada mashina tezligini oshirgan yigit bu bilan qanoatlanmaydi. Yo'lda uchragan svetoforlarning qizil chirog'iga ham bo'ysunmay yo'lida davom etadi. Bu tibbiy markaziga keladigan insonlarning ahvolini ko'rasiz, ko'zingiz bilan ko'rasiz. O'shalarga bitta suyasini ham suyasini joyga qo'yadi bu harakat qilasiz. Lekin mana bugun qilayotgan ishlaringiz hozirda bironta ular ko'rsatmasi chiqmasa nima bo'ladi? O'shanga ham tez tibbiy yordam olib borib o'zim davolayman deb o'tirayapsizmi? Ahamiyatlisi bu uchar haydovchi shifokor bo'lib chiqdi. Shoshilinch tez yordamda ishlagani holda kasbi nuqtai nazaridan avtohalokatlarda jabrlangan fuqarolarga yordam berib kelib, biroq o'ziga qolganida qoidalarga bepisandlik qildi. O'zimga tegishli bo'lgan Cobalt rusumli avtomashinada 70 belgilangan joyda 120 harakatlanganman va bu o'z telefonimdan men siyomka qilganman. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan. Bu holat bo'yicha uzr so'raymiz. Mazkur holat bo'yicha avtomashina haydovchi shaxsiga aniqlik kiritilib, tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirildi. O'ziga ortiqcha bino qo'yish, yo'llarda qoidalarga bepisandlik qilish, eng yomoni harakatlanayotganda mendan o'tadigani yo'q qabilida ish tutishning oxiri xayrli tugamaydi. Chunki yo'llar tasodiflarga to'la va bu tasodiflar tuzatib bo'lmas oqibatlarni keltirib chiqarishi hech gap emas.